Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi mehmonimiz o'quvchim hamda Target xalqaro maktabining 10-sinf o'quvchisi va Amerikadagi Washington shtatida joylashgan Green River College talabasi Zikriyoyev Akbar. Akbar, podkastimizga xush kelibsiz. Rahmat taklif uchun. Xo'p, demak, Amerika haqida gaplashishimizdan, suhbatimizdan oldin, Amerika hayotida gaplashishimizdan oldin tomoshabinlarimizga o'zingiz haqingizda ozgina aytib bersangiz, keyin suhbatimizni davom ettirardik. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Ismim Akbarjon Zikriyoyev. 2007-yil 9-dekabrda tug'ilganman. Hozirgi kungacha shu 3 yil mobaynida Targetda o'qib kelganman. Shu kungacha IELTS 7 va SAT dan 1130 olganman. Aha. Va Amerika vizasini qo'lga kiritdingiz. Aha. Xo'p, Akbar, o'zi Amerika g'oyasi, fikri qanaqa qilib shakllangan? Nimadandir yoki kimdandir ruhlanganmisiz? Yo'q, aslida universitetga tayyorlanib, shu universitetga SAT'ni ham to'g'rilab, balandroq olmoqchi edim. Keyin turistik vizamiz bo'lardi, oilamiz bilan shu Amerikada yurgan paytimiz qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Yaqin do'stim Otajon telefon qildi. Akbar, shunaqa high school bor ekan, sanda viza tarixi ancha yaxshi, shu topshirib ko'rmaymizmi deyishdi. Keyin menda hech narsa yo'q, hozir pulim ham yo'q, konsalting xizmatlari, boshqa dokumentlarim ham yonimda yo'q dedim. Keyin onlayn tashvir, pulni o'zim to'lab turaman, nima yig'ilik dokument, shu yaxshi narsa, birga o'qishga ketamiz dedi xudo xolis. Keyin pasport, boshqa narsalarni tashab berdim. O'zi hamma xizmatini qilishga yordam berdi. Keyin u kollejlarda imtihon bo'ladi, agar IELTS bo'lsa, imtihon o'tirmaydi. Shu 7 bo'lganim uchun imtihonsiz kollejga kirdim. Undan keyin shu vizaga tayyorlanish nima boshlanib ketdi jarayon. U hayotimga tasodifdan bo'lib qoldi. U kollej haqida tushunchamman, nima tushunchayam yo'q edi menda. O'rtog'ingiz sababchi bo'lgan. O'zimiz Otajon sinfdoshingiz, to'g'rimi? O'quvchim Otajon. Ha, yaxshi. Viza jarayonlarida qanaqa bo'ldi? Adashmasam, sizda ham aytganingizdek turistik viza, ikkinchidan studentski F1 viza olgansiz, to'g'rimi? Birinchi bo'lib turistik viza olgansiz. Shu viza olish jarayonidagi hissiyotlar yoki qanaqadir tajribalaringiz, qanaqa savollar so'ralgan, o'zingizni qanaqa tutgansiz, shu haqida ham aytib bersangiz. Avvalsiga B1, ya'ni turist vizasi haqida gapirsak, oilam bilan birga kirganmiz shu oilaviy sayohatga. Keyin hammamiz kostyum-shimda, obob, oilaviyda faqat bitta kishi shu ota-ona gapiradi, boshqa turib berish kerak, shunchaki biz borganmiz faqat odam gapirishgan suhbat, rus tilida suhbat bo'lgan. Shu nimaga borasiz, turist bo'lgan, turist sayohat nima deganimizni odam aytganlar, undan keyin yana savollar bergan, qatga bo'lgansizlar, shu bo'lgan davlatlarimizga aytib berdik, obob qilib berdi. Keyin yana ozgincha savollardan keyin pasportimizni olib qolishdi. U birinchi kirganim o'sha bo'ladi. Undan keyin ikki marta Amerikada sayohatga borib keldik. U yerda New York, Chicago, Kaliforniya, Florida shu shtatlarga bordik. Keyin ozgincha qarindoshlarim bor, ular bilan ham uchrashdik. Xo'p, Akbar, Amerikada demak sayohat qilgan ekansiz, siz aytganingizdek. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Amerika biz o'ylagancha Amerikami? Ya'ni ko'pchilik Amerika deganda wow deydi. Mana o'zingiz bo'lgan ekansiz, ikki marta borib kelgan ekansiz. Taassurotlaringiz. Amerika biz o'ylagancha Amerikami? Endi Amerika qalay ekan deganda bir og'iz bilan tushuntirish qiyinda, chunki u yerda 50 ta shtat bo'lsa, 50-tasi ham farqlar, u 50 ta davlat deganida. Ularning ob-havosi ham, yashash tarzi, madaniyat hammasi farq qiladi. Lekin umuman olganda Amerika yaxshi. Biz tasavvur qilganimiz arziydigan, havas qilib yashashga arziydigan mamlakat, lekin birinchi minuslarini aytmasa yoki bizdagi madaniyatimizga to'g'ri kelmaydigan joylarini aytmasak, Amerika yaxshi. Lekin bir narsa inobatga olish kerak, New Yorkda o'zidan xulosa olib qo'yish kerakmiz. Ya'ni ko'pchilik New York boradi yoki New Yorkni ko'radi yoki New York haqida o'rganadi, Amerika shunaqa ekan deb o'ylab qoladi. U New York umuman boshqa nima? New York Amerika emas, Amerika New York emas. Shunaqa. Lekin New Yorkdagi odamlar ozgincha stressli, qanaqadir hayot yonadi yo'di, lekin boshqa shtatlarda odamlar juda mehribon. O'zini uyiga ham taklif qilib mehmon yoki kulib turadi, lekin New York yoki
Kaliforniyaga o'xshagan joylarda sal stressli da nima jarayon. Boshqa shtatlarda yashash tinch, u tinch ham tabiati zo'r Amerikani har bir shtatida o'zgacha nimasi bor, o'ziga tortadigan odamlarida farq qiladi lekin. Xo'p, ikkinchi marta vizaga kirganingizda qanaqa savollar so'r? Birinchisida aytdingizki, o'sha adreslar suhbat bo'lgan, ular bilan suhbat bo'lgan. Ikkinchisida o'zingiz kirgansiz, to'g'rimi? Student vizasi o'tganda. Nima savollar berildi va sizga qanaqa javob berdingizki, sizga viza berdi? Ko'p insonlar vizaga topshiradi, lekin afsuski ko'pchilik rad javobini oladi. Bu hech kim sir emas, hamma bu biladi. Siz nima qildingizki, sizga viza berildi? Nima deb o'ylaysiz endi o'zingizni? Boshidan aytib bersam, I-20 degan dokument bo'ladi, ya'ni o'qishga kirganlik haqingizda shu ofitsialniy dokumenti bo'ladi. Keyin ocherkda turibman, ya'ni kasbimda stroga shu odam tayinlangan. Undan keyin suhbatga keladigan bo'lsa, uni yuplab yubordim. Sal bir juda hayajon o'tib ketdi-da undan. Hayajon bo'lar ekan, chunki oldimda ocherk turibdi, ko'p studentlar atkazayotdi-ku. Shunday bilsangiz bo'ladi, hayajon men ham shunaqa atkaz olsamchi deb nima bo'lib qoladi, xayol kelib qoladi o'zingizga. Shu hayajonlandim, keyin suhbatga kirdim. Savollar berishni boshladi. Birinchi bo'lib shu pasportni so'raydi, nima qiladi, keyin I-20 ni boyagi dokumentni so'raydi. I-20 ga qarab o'sha yerda ma'lumotlar bo'ladi, qachondan qachongacha o'qiysiz, qaysi program, ya'ni high school programga kiryapman, unda o'qiysiz, necha yil o'qiysiz, qayerda yashaysiz. Kampusda yashaymanda hozir. Kollejda o'zini kampusi bor, Green Riverda. O'sha yerda istiqomat qilishim kerak bo'ladi. Borsam, o'sha haqida savol beradi. Unga tayyorlanishingiz kerak. Keyin sekin savol berdi. Shunda kompyuterdan informatsiya chiqadi, pasportingizni o'rganganidan keyin 2 marta Amerikada bo'lgan ekansiz. Nimaga borgansiz dedi. Keyin oilaviy sayohatga bordik dedim. Keyin shu Amerikaga borganingizda mana shu Green Riverda tanlab keldingizmi dedi. Shu maktabni tanlab keldingizmi dedi. Yo'q dedim, shu kelgandan keyin shunaqa yaxta tanlab kelmadik yoki Washingtonga borib ko'rib kelmadik u maktabni dedim. Keyin bironta family member, ya'ni oila a'zoing Amerikada yashaydimi dedi. U yo'q dedim unga. Keyin yoshing nechida deb so'radi. 16 dedi. Keyin 16 yoshda ham sen shu kollejga kira olasanmi? Shunaqa qabul qilarmikan ular dedi. Ha, men shunaqa yoshdaman, shu o'qisam bo'ladi u bo'ldi. Ingliz tilida bo'ldi. Ha, ingliz tilida bo'ldi. Lekin 3-ta savolni eshitmay qoldim. Orqada ham shovqin, ham u ovozi pastroq bo'lyapti. 3-ta savol takror eting, nima dedingiz deb dedim. Keyin boshqa savolida savol beryapti, programming qanaqa, shu ma'lumot bormi programming haqida? Ya'ni men kollej haqida 2 yil o'qishim, o'qib qilishim haqida gapirib berishim kerak. Men savolni noto'g'ri tushundimmi? Boshqa narsa haqida gapirib ketdim-da. Yo'q, sen meni tushunmading. Men program o'zi bilasam nimaligini deyapti. Ha, seni programming mana bunaqa 2 yillik high schoolda o'qiysan. Shu haqda gapirib bermanga, nima dedi. Keyin voy deb turibman ichimda. Kala qo'yibman, 3-4-chi marta kala qo'yibman. Keyin shunaqa shunaqa deb gapirib berdim. Keyin ketdi, klaviaturani bosib nima qilib. U aytishlar bo'yicha ataylab bosar ekan klaviatura. Ovozi shaqillab turadi. Sizni ana nervingiz bo'lyapsiz, asabiylashyapsizmi yo'qmi, shuni tekshirish uchun deb. Ular psixologlar bo'lib ketgan. Keyin u buni nima qildi? Shu pasport bu yerda turibdi. Oyna bu yerda bo'lsa, pasport bu yerga qilsa atkaz, ya'ni qaytarversa atkaz. Bu yerga olsa olingiz, ya'ni o'zida olib qolsa. Ha, o'zida mana shu qo'lda turibdi. 2-3 minut, necha sekund mashinada turib o'ylanib nima qilib sirasi olib man olib deganda nima qildi, chorasizlikdan ikkilanib nima qildi, u yerda ham yurak urib turibdi qo'lim bunday turgan payt, bundoq qilsa bo'ldi, atkaz etdi. Keyin oldim, bir yengil nafas olish oldimda vizani. Undan keyin sekin uydagilarga yetdim. Baribir olsangiz ham xursandchilik bo'lsa ham qanday muzlagandek chiqadi. Demak shu o'zi qanaqadir bir yaxshi boshlamay turib oxiri yaxshi bo'lgan ekan-da, qo'l qo'yish esdan chiqdi deysiz. O'shandan boshlab turib keyin menimcha shu viza tarix yaxshi bo'lgani uchun nima olib qoldi. Baribir o'sha bir marta Amerikaga chiqib, Amerikada bo'lsa ham qonun buzmasdan nima qilsangiz, ular shu nima qiladi, ehtimolli ko'paya. Ham nomi bor Yevropa davlatlarida bo'lganmiz. Shunaqa ishonadi. Agar moliyaviy taraflamaga ham e'tibor beradi. Shunga hozir demak mana vizani qo'lga kiritdingiz, oldingiz boyagi holatdan keyin. Hozir Amerikadan nimalar kutyapsiz yokida qanaqa qiyinchiliklar kutyapsiz, nima deb o'ylaysiz? Ularni hayotiga,
Ya'ni siz toza o'zbek oilasidagi farzandsiz. Nima deb o'ylaysiz? Ularni millatiga, u shaharga qanchalik moslashib keta olasiz? Qiyinchiliklar bo'ladi deb o'ylaysizmi? Avvalo Washington o'zi Amerikada bo'yicha eng safest, ya'ni xavfsiz joylardan biri. Ikkinchi o'rinda ham turadi. U hayot, lifestyle uncha yaxshi, ham tabiati bor, ham tax solig'i uncha katta emas yo'da. U tomonlama yaxshi, ya'ni xavfsizlik taraflama. Ya'ni bir xil shtatlarda shuni qurol ko'tarib hamdan qilishi mumkin. U ham o'zingizni erkin his etasiz-da o'qishda. Qiyinchiliklardan biri bu ovqat bo'lsa kerak. Chunki ularda halol ovqat, nima butkalari ham bor, u bor, lekin baribir qiyinchilik bo'lishi mumkin ovqatchilikda endi yo'g'i talabachilik. O'zingizga qoladi ovqat pishirish. Ovqat pishirishda qanaqasiz? Ovqat pishirishda hozircha uncha bilimim yo'q, lekin oyim aytadilar, shu yashash uchun baribir o'rganib ketasan o'zing, deydilar. U yaqda YouTube bor, baribir ko'rib bir ikki marta kuydirarsiz, keyin o'rganib ketasiz. YouTube'dagi tutorialdan bilib ketasiz, lekin special cookery klaslar olmadingizmi? Keyin Amerikadan nima kutyapman? Birinchi o'rinda mas'uliyat kutyapman o'zimga bo'lgan. Chunki bu bir katta hayotiga kichik qadam desak bo'ladi. Bu chunki bir o'zim yashayman. Uni yolg'iz bo'lish kerak, mas'uliyatli bo'lishingiz kerak. Chunki kim aldab ketishi ham mumkin, yo nimadir o'g'irlatib qo'yishingiz ham mumkin, yoki o'zingiz fikringizni bildirish uchun ham qanaqadir mas'uliyat kerak. Shu menimcha sizning oilangiz bo'lmaydi yordam beradigan. Bunaqa orqada turib beradigan odam ham bo'lmaydi, yoki tanish ham yo'q bunaqa Amerikada. Shuning uchun o'sha Amerika mas'uliyatli qiladi deb o'ylayman. Har tomonlamasi. Well rounded person deymiz ingliz tilida, har tomonlama. Yaxshi. Hayotingiz zarbalar berib bunaqa. Pishiratdi. Pishiribmi? Hayot. Xo'p, keyingi planlaringiz qanaqa? O'zingizni 10 yildan keyin qayerda ko'rasiz? O'zbekistonga qaytib kelish planlaringiz bormi yoki darsni o'zingiz Amerikada ko'ryapsizmi? Student viza olgandan keyin o'qishni tugatgunigacha Amerikada yursa bo'ladi. Menimcha Xudo xohlasa yoki universitetlarga topshirib Amerikada yurib turaman, keyin ishchi vizami yoki balki Xudo xohlasa green karta yutib olamanmi. Yashash niyatim bor, lekin unaqa bir umrlik emas. O'zimni nima azgincha karyera desam bo'ladi yoki azgincha moliyaviy erkinlikka erishgan deb. Chunki baribir hozir azgincha qiynalib o'qisam, moliyaviy taraflama keyin Xudo xohlasa rohati topiladi. Ya'ni qora ish qilmasdan yaxshi kompaniyada ishlab o'zini nima qilsa bo'ladi, moliyaviy erkinlikka. Lekin aytaylik 10 yildan keyin albatta Xudo xohlasa oilam bo'ladi o'zimda. U bu bo'ladi, lekin bola tarbiyasi uchun ham Amerikadan qaytish niyatim bor. Ya'ni maqsadingiz sizni borib turib ishlashmasdi, to'g'rimi? Ko'pchilik ochig'ini aytganda Amerikaga chiqib qo'ygandan keyin bo'ldi yoki o'qish, boshqa narsaga ham e'tiborni qaratmaydi, kerak bo'lsa institut yurgan studentlar ham o'sha pul topishga, ish anov qilishga berilib ketadi. Demak, maqsad sizda u emas, to'g'rimi? Xudo shukr, moliyaviy hozircha eplab turibmiz, lekin studentlar ham shu moliyaviy bo'lgani uchun ishga ketib qolishadi yoki majburan nima, o'z xohishi bilan emas, u majburan ketib qolishadi. Endi til bilsa oson yoqda yurish, til bilmasa xohlagan davlatingizda ham qiyin. Shunaqa. Baribir keyinchalik O'zbekistonga qaytib, O'zbekiston bo'lmasa ham boshqa davlatlarda yoki islomiy davlatlardan bironta Xudo xohlasa yaxshiroq kompaniyalarda ishlab yoki shaxta hayotda davom ettirib ketish niyatim bor. Demak, xo'p, Akbar, vizaga tayyorlanayotgan yoshlarga yoki Amerikaga bormoqchi bo'lgan talabalarga nima maslahat berasiz? O'zingiz maslahatingizni bersangiz, ularga ham azgina qanaqadir qo'llanma foydali bo'lardi. Maslahatim shuki, shu dokument bo'yicha hamma yaxshi topshiradi. Dokument yig'ish jarayoni yaxshi bo'ladi, lekin hammasi suhbatga bog'liqda. U dokument yaxshi bo'lishi mumkin, lekin konsul yoki elchixonada o'tirgan odam biladi, bu o'quvchi aqlli, lekin nimasini o'lchaydi? Bu yo'g'iga borib o'qishni olib keta oladimi yoki yo'qmi? Shunga qaraydi. Kimdir o'zidagi shijoat yoki ishonchni ko'rsatib bera olmasa, ming aqlli bo'lsa ham SAT'dan baland yoki IELTS'dan baland olsa ham u tomonlama atkazib qo'yishi mumkin. Shuning uchun o'zingizga bo'lgan ishonchni ko'rsatish uchun suhbatga yaxshi tayyorlanish kerak. Hayajonlanmaslikni qanaqadir tayyorlanish kerak u narsaga. Keyin ular ishim bo'yicha formaga ham e'tibor beradi. Chunki kiryamda
95% odamlar shu oddiy formada edi. Ko'chadagi forma 5%imi shunaqa klassikada juda kam edi. Bitta klassikada kirgan aka ham working travel bo'yicha viza olib ketdilar. Ya'ni qanaqadir u sizni ishonchingizni ko'rsatib beradi. O'zingizga ishonchli nima turibsiz, ola olaman yoki Amerikaga qarab qolgan kunim yo'q deydi, nima kirasiz, xuddi farqi yo'q deb kirasiz. Endi suhbatga yaxshilanish kerak, savollariga. Eng muhimi sabab ko'rsatib berishingiz kerak. Mani sababim nima bo'ldi? Nimaga aynan Amerikaga o'qimoqchisan deganda, hozircha o'zimda fakultetimni tanladim, lekin o'qish imkoniyati yo'q O'zbekistonda. Ya'ni aytaylik biologiya boshqa fanlarni ham qo'shib o'qishim kerak. Lekin men business management, keyin marketingga kirganman, o'sha soha bo'yicha. Faqat shuni o'qimoqchiman, lekin Yevropani ham ana comparing ko'rdim, Yevropani taqqosladim, Amerikani taqqosladim, lekin Amerikada o'qimoqchiman, shu o'zimni sohamda shu vaqtimni zoya ketkizmasdan faqat o'zim sohamda o'qimoqchiman. Mana shu asosiy sabab bu verdi. Demak, qanaqadir O'zbekistonda kamchilik, ya'ni biznes, marketing, unaqa o'sha marketing sohasi o'qitilmasligi o'shani siz qanaqadir sizga sabab bo'lgan holatda, demak, vizada shuni sabab qilib ko'rsatgan ekansiz, to'g'rimi? Aha, xo'p. Akbar, podkastimizga kelish uchun kattakon rahmat. Sizda kelajakda Amerikada omad tilab qolaman. O'qishlaringizda bir eng bir yetuk yaxshi kadrlardan yetishib chiqib, aytganingizdek O'zbekistonga ham qaytib, o'zimizni millat O'zbekistonni ham rivojlantirish nasib qilsin. Omad tilab qolaman Amerikaga. Rahmat hammaga. Siz uchun ham, taklif uchun ham rahmat.